بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حملرين قدم نرزي حسنات بخاندانجة حملرين خوشكف لرديمز بغلوترغان تويلانا فروردگار عالمدن مبارك فلشنة سورة جندن سن Parvardigor olamga hamd sano va zotni payg'ambariga salovat va salomlar, durud va shariflardan so'ng suhbatimizni nima haqida boshlashni bilmaganligimiz uchun avvalo tadarrukan buyuk hind olimlaridan yer yuzini zabardast olimlaridan Hazrat Taqi Usmoniy degan zotiga u Fathul Mulhim degan sahih Muslimga buyuk sharh yozgan shorih odam hozir ham hayot shu zotni Bismillahirrohmanirrohim haqida aytgan bir qisqacha gapini gapirib turib, keyin birorta dolzarbroq, zarurroq bir narsa xayolimizga kelsa, keyin inshaalloh baham ko'ramiz. Taqi Usmoniy domat barakotuhum zikr va fikr degan bir kitobida, kitobning boshida bu kishidan bir narsa haqida gapirishligini iltimos qilganda, shu zot payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni har ishda bismillahirrohmanirrohimni bilan boshlashligini targ'ib qilganliklari uchun kitobining boshida ham shu so'z bilan boshlab, keyin davomida shu so'zni sharhiga bir 5-6 bet sahifani bahshida qilgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni har ishning avvalida Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlashlikka targ'ib qilganliklarini hammamiz ham eshitganmiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kullu amrin zi balin لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أبتر يعني بالرواية فهو أقطع فهو أجزم قيس برشيكي إيش دسا ذكر قلشك عرضي ديان إيش بوسا أنا أجر الله نام بلان باشت مساكن إيش تلب قلد ديالله يعني آخر جيت ميدا يعني كي كورنشتا ظاهرا سورة أجر آخر جيت سيم لكن بركة سبب ناتمان بقلد ديالله Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir hadis muboraklarida shunday deydilarki, bir odam ko'chadan uyiga kirib kelayotganda vaqtida eshigini tagigacha shaytonul a'in birga keladi. Ammo uyiga kirayotgan odam uyga qadam qo'yishdan oldin bismillahirrohmanirrohim desa, yana bir rivoyatda bismillahir valajna bismillahir xorajna va alallohi robbina tavakkalna desa, shayton o'zini sheringlarga ketib yetib turganimizga joy qolmadi deb qaytib ketaveradi. Xuddi shunday ovqat yeyishdan oldin ham agar odam bismillahirrohmanirrohimni aytmasa, shayton unga sherik. Yo agar aytadigan bo'lsa, endi bizga yegani ovqat ham qolmadi, ketdik, hammasini yig'ishtirib qaytib ketaveradi deganlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam suv ichishdan oldin, taom yeyishdan oldin, kiyim kiyishdan oldin, uyga kirishdan oldin hamma zikr qilinishga arziydigan ishlarni tepasida bismillahir rohmanir rohim deb aytishga targ'ib qilganlar, taqifon aytadilarki, buni bu yoqqa aytadi. Bismillahir rohmanir rohim siz o'ylaganda qangi zohiran ko'rinishda kichkinagina bir ish bo'lsa ham bir rasmiy ish emas bu. U sehrgarlar takkarakarashib ko'radigan gapga o'xshagan bir gap emas bu deydi. Bu buyuk parvardigor olamni ta'limini ostida turgan bir narsa. Xudoy taboroq va taolo shaytoni la'inga qiyomatgacha odamni farzandlarini gunoh qilay, adashtiray deb ruxsat so'ragan vaqtida Xudoy taboroq va taolo ruxsat berishda shunday gap bilan ruxsat bergan. Avlillahi shayton rojim va sharikhum fil amwali wal auladik. Bor degan. Sen ularni borasiga ham sherik bo'lgin, moliga ham sherik bo'lgin degan. Mol dunyoga ham sherik, bolaga ham sherik. Ha bolaga qanday qilib sherik bo'ladi? Erkak ayoli bilan birga qo'shildi, birga bo'ldi, bismillah bo'lmadi shaytonni deb. Yarim nasibasi bolani nasibasi shaytonning suvidan bo'ladi. O'shancha bir yomon odamni ko'rganda voy badbaxay bo'lib, bismillah bo'lgan ekan deb yuraverasiz deydi Taqi Usmoniy. O'sha darajada zarur narsa. Endi siz o'ylaganda qanga bu rasmiy bir urf odat emas bu deydi. Buni qay darajada zarur narsaligini sizga isbotlashlik uchun ikkitagina misol keltirib beray deydi.
sizni yoningizga bitta piyolada suv keldi deydi. Sizni labingizga suv tiydi, labingiz xollandi. Bir sekundda ko'zingizni yumib ochganingizcha tomog'ingizdan o'tib ketadi deydi. Fikri nihoyatda zirak, o'tkir, chuqur odam bo'lsa ham, rosa nari borganda bu palonchi krandan oqib chiqqan suv yo'qmi, palonchi daryodan oqib kelgan suv deyishi mumkin. Undan narini o'ylay olmaydi deydi. Undan narigacha suvni kim keltirdi? Xayolim bir chekkasiga ham kelib qo'ymaydi. Xoshiyasiga ham kelmaydi deydi. Xudoy taborak va taolo suvni qanday qilib olib kelib bergani ozgina tafakkur qilishlik uchun shu narsalarni yodimizga solib aytadi. Xudo rozi bo'lsin shu odamdan. Aytadiki, Xudoy taborak va taolo bandaning hojatiga ishlaydigan, chanqog'ini bosaydigan, tahoratiga ishlaydigan, kirlarini yuvadigan shu go'zal pokiza suvni Xudovand yer yuzida dengizni shaklida saqlab beradi dedi. Shu bizni hojatimizga, iste'molimizga ishlatiladigan, kerak bo'ladigan suvni Xudo dengiz bilan okean shaklida yer yuzida saqlab beradi. Lekin suv bitta joyda turaveradigan narsa bo'lganligi uchun, achib qolmasligi uchun, sasib qolmasligi uchun Xudovand uni ichiga tuzlarni to'ldirib tashlaydi dedi. Bilasiz, u tuz qo'shilgan narsa achimaydi dedi. Ammo tuz qo'shib qo'ygansiz ham go'shingiz bir joyda turaverganidan keyin go'sham baribir sasigandek u dengizni ichida, okeanni ichida kechasi kunduzi milliard jonivorlar o'lib ketyapti deydi. Sasib ketish kerak edi. Suv bor, tuz bor. U suvga keyin Xudovand mavj berib, to'lqin berib, u yoqdan bu yoqqa harakatlantirib turganligini hisobiga achib qolmaydi u deydi. Sasib qolmaydi. Endi Xudo taborak va taolo bandasiga aytsaydiki, bandam, mana seni hojatinga kerak bo'ladigan suvlarni yaratib, achib qolmasin deb ichiga tuzlarni to'ldirib, sasib qolmasin deb u yoqdan bu yoqqa harakatni berib, okeanlarga qo'yib qo'yganman. Bor, faqiringni olib borib kelaver desa bo'lardi Xudovand. Yo, Xudovand demadi. Xudo taborak va taolo siz bilan mana hojatimga kerak bo'ladigan suvni shunday qilib yetkazib keberdi. Ona bulut bo'ladi deydi. Monson deydi. O'sha suv ona bulutdagi ichida suv yo'q, bo'sh bulutni Xudovand dengiz bilan okeanni tepasiga shunday olib keladi. Ichidagi haligi sho'r suv inson uni to'g'ri bevosita borib foydalanaman desa undan olib kelalmasdi. Avvalo olib kelalmasdi. Ikkinchidan sho'rligi uchun uni icha olmasdi. Lekin Xudo taolo tepaga bulutni olib kelib, ichidan shirin-shirin chuchuk suvlarni oldirdi-yu, ichida dengizda tuzlarni qoldirtirib qo'ydi deydi. Sizni qadamingiz yetmaydigan, sizni o'yingiz yetmaydigan tarzda, tezlikda bular dunyoni qayerida bandani hojati yetsa, borib yog'dirib beraveradi dedi. Endi Xudo taolo aytsaydiki, dengizda yaratib qo'ygan sho'r suvlarimni bulutda shirin qilib olib kelib, tepangda mana yog'dirib qo'yibman, faqiringni olib chiqib, baklaringni olib chiqib, 1 yilga 6 oyga kerak bo'lgan suvlarini olib jamlab, g'amlab o'tiraver desa bo'lardi dedi. Yo, Xudo unday demadi dedi. Agar shunday desaydi, siz bilan mana tepamdan to'xtovsiz yomg'ir yog'ib tursa ham toqatimiz yo'q edi. Yo'inki uni bir katta-katta hovuzlar qilib turib saqlab qo'yishga ham bizga toqat yo'q edi, chunki u yer shimib yo'qib ketaverardi dedi. Endi tepamizda yog'ib turgan yomg'irni yerlarimiz ko'kartirgandan keyin o'zimiz ichadigan qismiga kelganda saqlab qo'yishga bizda imkoniyat bo'lmaganligi uchun Xudo taborak va taolo qor shaklida, qattiq bir shaklda tog'ni tepasiga go'zal chiroyli qilib yog'dirib qo'yibdi dedi. Ko'rinishda toqqa husn bo'lib turgan shu narsa aslida siz bilan mana hojatim uchun turgan narsa o'sha dedi. Uni Xudo taborak va taolo tog'ni tepasiga qo'yib, bandam, mana yomg'ir yog'dirib qo'ysam chidolmaysan deb turib bir qor shaklida buni qattiq qilib tog'ni tepasiga yog'dirib qo'ydim. Kamazlaringni olib borib kesib-kesib olib kelib uyingda eritib ichaver desa ham Xudoning haqqi bor edi dedi. Yo'q, Xudo unday demadi dedi. Xudo taborak va taolo uni tepasidan quyoshni chiqarib, tag qismini eritib, ariqcha qilib, eshigiz tagigacha oqizdirib olib qo'yibdi dedi. Bunga siz hech qanaqangi xizmat qilganingiz yo'q dedi. O'sha ko'rinishda turgan tog'lari tepasida go'zal bo'lib turgan qorlarni Xudo taborak va taolo har mahallani dalalariga yog'dirib qo'ysa bo'lmasmi dedi. Yo'q, etta ham, o'sha etta ham tog'da tepasida turishligida ham siz bilan meni maslahatim bor. U nima u? Har iflos narsa bor turib iflos qilmaydi-da, tepada turaveradi u. It bor, biz bormaydi, odam bor, payhon qilib tashlamaydi uni. Tepada go'zal shunday chang ham g'ubor ham tegmaydi, tepada turaveradi dedi. Oqib-oqib ishingiz tagiga soy bo'lib ham kelyapti, ariq bo'lib ham kelyapti. Endi gohida siz bu
yerni betidan ko'rinishi deydi. Gohida Xudo taolo yerni u tabaqasidan bu tabaqasiga o'tkazib-o'tkazib filtrlab, qayerga turba qolsangiz, eshigingiz sizdan suv chiqib turibdi, hovlingizdan chiqib turibdi deydi. Bularga siz nima xizmat qildingiz deydi. O'zingizni qilgan xizmatingiz nari borganda, hali 10 metrlik plastmas surbadan olib kelib ko'm deydi, shu qilgan xizmatimiz bizni. Bitta artizonchini olib kelib yerni kovlatdik, xolos, mardikorni olib kelib ko'r. Shu qilgan arzimaskina xizmatimizga necha kun qiynalamiz. Lekin Xudo taboraka va taoloning bu maxluqotlariga, katta-katta mavjudotlarga qilgan xizmatini oldingiz, siz bilan bizning xizmatlarimiz aslida xizmat degan xijolat bo'lasiz deydi Taqiy Usmon. Endi shunchalik maxluqotlar xizmat qilib suv yoningizga keldi. Qanday qilib bu keltirgan zotning nomini otmasdan ichib yorasan endi nomar deydi. Ana bismillah nimaga kerak deydi. Xudo taboraka va taolo shu suvni pulini berib qo'y. Ha kechasi bilan to'xtovsiz sajda qilgin degan yo'q bismillah aytgin, meni nomim aytgin mendan. Men sendan shunda rozi bo'laman. Allohim shuni sen berding, menda asli quvvatim yo'q edi. Menda tavfiq yo'q edi bunga, sen bilmasang menda imkoniyat yo'q edi, toqat yo'q edi desang, Parvardigorim sendan o'shanda rozi bo'ladi. Endi sen bu suvni ichding deydi. Ichding. Tomog'ingdan o'tib ketdi deydi. Endi bu yoqdagi hali aytilgan xizmatlarni ko'z bilan ko'rsa, aql bilan uni olsa bo'lardi. Ammo ichkariga o'tgandan keyin xizmatni hay odam aqli hayron deydi. Aqllarni lol qoldiradi bu yoqdagi xizmatlar deydi. Xudo taboraka va taoloning bergan bu ne'matini nomar deydi taqifman. Birini o'ylagin, qaysi? Insonning badanidagi har bitta zarra joyiga suv kerak bo'ladi. Va ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy deydi. Suvdan hamma narsani tirik qilganman deydi. Hamma narsaga hayot, tiriklik faqat suvdan bo'ladi. Endi badaningizni har bitta qismiga, hatto tirnog'ingiz ostiga, har bitta tukti ostiga agar suv bo'lmasa qurib qoladi deydi. Endi banda o'sha a'zolarini ostiga, ichkaridagi ishlaydigan organlariga qachon suv kerak bo'ladi-yu, qancha kerak bo'lar buni bilmaydi deydi. Endi Xudo taboraka va taolo qachon suv kerak bo'lishligini bildirishlik uchun chanqoqlik degan bir ne'matni beradi deydi. Ana suv, senga suv kerak bo'ldi, ich degani bo'ladi, go'yo bo'ldi. Go'yo bu signal u deydi. Siz bilan mening ko'zimga ko'rinishi chanqoqlik musibatga o'xshaydi. Yo'q, o'sha suv kerak bo'ladi ichkariga. Bu faqatgina lab qurib qolib, tomoq qurib qolib, ogohlantirib qo'yadi, xolos deydi. Suvni ichdingiz, shu bilan labingiz namlandi, tomog'ingiz namlandi. Nasiba faqat bulardiki emas, badandagi har bitta joy nasibasini oladi deydi. Ammo biz bandamiz. Hisob kitobni bilmaymiz. Badanimizga suv kerak bo'ladiganini chanqoqlik bilan bilamiz u qancha miqdor kelayligi kerak bo'lganini baba bilmaymiz, keragidan ortiq ichib qo'yamiz endi. Keragidan ortiq ichib qo'ysak, badanda ichida suv kerak bo'ladigan joyiga borib-borib xizmatni qilib, badanni yuv bo'lgandan keyin CD bo'lib yana chiqib ketaveradi deydi. Bu xizmatlarni kim qilyapti deydi. Nimaga endi bismillah aytmaysiz suv ichib turganda deydi. Taqvi Usmon bir sizga lol qoldirgan bir narsa aytib beray deydi. U narsa shuki, akam Rafiq Usmoniy deydi. Rafiq Usmoniy ham hozir hayot. Rafiq Usmoniy yer yuzidagi eng katta pochka shunos odam bilan gaplashgan deydi. Akam deydi. Akam o'sha buyrak shunos odam bilan gaplashtirganda bir narsani aytgan ekanlar deydi. Sizlar bir odamning buyragini 50 ming 40 ming dollarga sotib olib turib, nariga odamga qo'yib yuboryapsizlar. Bu pochkani bu pochkaga ulasalaringiz ham ishlab yuboryapti. Endi shu pochkani boshqa badanga qo'yib turib ishlatishga qudratlaring yetar ekan, yangi pochka yasab qo'ya qolmaysizlarmi debdi. Shuni qilib qo'ya qoldi, kichinagina go'shtcha bo'lsa debdi. Shu go'shtdan pochka yasash nima debdi? Sizlar u kishi kulib aytgan ekan. Hazrat debdi. Pochkani debdi, ichida shunaqangi filtri bor debdi. Filtr shunaqangi nozik iplardan yaratilganki, dunyo xalqi hammasi ayoqqa tursa 1 santimetrni yasab olmaydi, hazrat debdi. Farazan debdi. Yapon hozir rivojlanyapti, rivojlanib, shunaqangi bir nozik darajada ipni yaratishligini imkonini qilsa, 1 santimetrlarga bilmayman milliardlar dollar ketarmidi, hazrat debdi. Farazan arzon pulga yasaladigan darajada yasapan berdi deylik. Oshunaqangi filtrni yasashni imkoni ham topildi deylik. Lekin hazrat bir narsa bandan qo'ldan kelmaydi. U nima? Pochkani ichida kichkinagina miyachasi bor hazrat debdi. Faqat kichkina miyasi bor. Insonni badaniga qancha suv kerak, qanchasini chiqarib yuborish kerak, hammasi o'sha hal qiladi debdi. 50 kilo odamga 50 kiloga yarasha suvni talab qiladi, kichkinagina 2 yasharli bolachaga 2 yarasha bolaga yarashasini talab qiladi. Bittasini bittasiga almashtirib bo'lmaydi. Bu holanki u ham odam, bu ham odam debdi. O'sha miyasini qo'ymaydi hazrat debdi. Buni nimaga aytadi? O'sha bismillahni aytishga targ'ib qilayotgan o'rinda aytadi. Xudo taboraka va taoloning bitta qonunini biling. Xudovandning bir qonuni bor.
Xudo taboraka va taolo bandaga qancha ko'p hojati ishlaydigan narsa bo'lsa, shunchalik bepul qiladi. Yodingizda saqlab qo'ygan juda buyuk qonun bu. Dunyoda nima narsa bandaning hojatiga ko'p kerak bo'lsa, o'shani Xudo taolo narxini pasaytirib tashlaydi. Nima narsa bandaning hojatini yopolmasa, bandani to'yg'iza olmasa, bandani ustunligi kiyim bo'la olmasa, shunchalik Xudovand uni yer yuzida qimmat qilib tashlaydi. Bandani hojatiga eng kerak bo'layotgan narsa dunyoda nima desangiz, havo. Havo pulli emas, pulli arzon narx emas, hatto g'ird bepul. Shu darajada bepulki, uxlayotgan odam ham olaveradi, kasal bo'lib qolgan ham olaveradi, hojatxonada ham olaveradi, gaplashtirib ham olaverasiz, bir tiyin pulni Xudosidan talab qilmaydi. Undan keyingi kerak bo'ladigan narsa suv bo'lganligi uchun ozgina havoga nisbatan topilish qiyinroq bo'ladi. Buni olib kelishlik uchun sal kranni oldiga borish kerak. Havoga bir joyga borish kerak emas. Qayerda o'tirsangiz ham olaverasiz. O'shanaqangi bepul. Bundan hech qanaqa sizdan quvvat ham talab qilinmaydi, pul ham sarflash talab qilinmaydi. Dunyoda nima narsa sizga kerak bo'lmasa, o'shanchalik qimmat bo'lib ketaveradi. Tillani oling, sizga kiyim ham bo'lmaydi, ovqat ham bo'lmaydi, eng qimmat narsa o'sha. Endi bu takviniy narsalar. Tashri'iy narsalar ham bor. Tashri'iy narsalarni ichida eng qimmatbaho, eng kerakligini Xudo eng bepul qilib qo'ygan. Qiyomatda bu dunyodagi esa bu kerak bo'ladi. Qiyomatda bandaga eng kerak bo'ladigan narsa kalima la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Lekin shu kalima la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bo'lmasa hech kim najot topolmaydi. Bu bo'lmasa avliyo ham bo'lolmaydi. Dunyoda ham busiz bahs odat haqiqiy ma'noda bahs odat inson ko'ra olmaydi, lekin eng kerak bo'lgan narsa Xudo aytishga eng oson narsa qilib qo'ygan. Shunda endi Xudo taboraka va taolo qiyomat dashtida odamlarni tiriltirgan vaqtida battarini bir iflos bir odamni olib kelib, yonga arzimas dunyoda orzgina gunoh qilgan qandaydir bo'lsa bir osiy odamni olib kelib turib, "Bandam, mana senga buni azob." Shu azoblarni sendan daf qilishlik uchun dunyo hammasi seni mulking bo'lsa, ber desam berarmiding deb Xudo so'rar ekan. So'rasa berardim Parvardigor, 2-3 barobarini ham berardim. Bandan dunyoda yurganda men sendan shu narsani so'ramagan, bir og'iz kalima so'raganman xolos sendan. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh desang bo'ldi degan. Shunchalik darajada bu kalima arzonki, shu darajada buni aytish osonki, Imom Azam rahmatullohining qavllariga qaraganda tildagi iqror ham shart emas deganlar Imom Azam. Qalbingizga kelib qolsa bo'ldi deganlar. Qalbingizga kelib qolsa najot topib qolaverasiz. Tildagi iqror u siz bilan banda bilan ikkinchi bandani o'rtasida mu'minlikni isbot qilishlik uchun kerak xolos u. Xudoni nazarda mu'min bo'lishlik uchun qalbga kelib qolsa bo'ldi. Hatto inson o'lib turgan vaqtida boshqa odamlar hammasi kalimani talqin qilib buni ayting, buni ayting deb turayotgan odam topilmasa, kalimani Hazrati Azroil alayhissalotu vassalomni o'zlari talqin qilarkanlar. Ayt, ayt, keyin joying olaman. Lekin o'limni dahshati tildi bog'lab qo'ygandan keyin aytishga imkon yo'q. O'limni masligida turibdi, atrofida hech kimni tanimaydi. O'sha paytda o'zini eplab agar qalbiga Alloh bitta degan gapni keltirib qo'ysa ham Xudo najot bera olaman debdi. Qalbiga kelib qolsa bo'ldi debdi. Xudo bir desa bo'ldi. Endi Taqiy Usmoniyni aytgan gaplari edi. Lekin suhbatlarini oxirida Taqiy Usmoniy shu yerda bir narsa keltiradi. Suv haqida keltirib aytadiki, ulug' podshohlardan Harun ar-Rashid bir sahroda ketayotganda Bahlulu dono degan bir odamdan suv so'ragan ekan. Bahlul mashhur majzublardan bo'lgan. Majzub deb turib, sekunda avliyo bo'lib qolgan odamni aytadi. Valoyatni Allohga yetishligining ikkita yo'li bor. Bir yo'lning otini jazb deydi, yo bo'lmasa ijtibo deydi. Yana bir yo'l bor, uni otini hidoyat deydi. Hidoyat topishlik uchun insondan harakat bo'lish kerak. Insondan harakat bo'lmasa hidoyat bo'lmaydi. Ammo ijtibo uchun bir sekunda avliyo bo'lishlik uchun Xudoga bitta ishni izoh qilsa bo'ldi. Lekin bir sekunda avliyo bo'lib qolaman, bo'lib qolishim imkoni bormi-ki deb turib kutib yursangiz, buni ustidan ham qolib ketasiz lekin. O'shaning uchun harakat qilaverasiz, Xudo hidoyat qilaveradi. Allohu yajtabi ilayhi man yasha'u va yahdi ilayhi man yunib deydi. Ijtiboga Xudo xohlasa bo'ldi. Xudo kim xohlasa ijtibo qilib qo'yaveradi. Ammo hidoyat uchun nima yunib bo'lish kerak? O'zingizdan inobat bo'lish kerak, o'zingizdan harakat bo'lish kerak, keyin avliyo bo'lasiz. O'shanaqa sekund avliyo bo'lib qolgan odamni majzub deydi, ya'ni mujtabo deydi. O'sha Bahlul Harun ar-Rashidning yonida yurgan Bahlul ana shunaqangi avliyolardan bo'lgan. Hazrati Bahluldan suv so'raganda Bahlul aytgan ekanlarki, "Hazrat, shu mana shu piyoladagi suvdan boshqa dunyoda suv bo'lmasa, hammasi qurib ketdi desa, pul bersangiz, keyin beraman desa, nech pulga sotib olasiz desa, shu saltanatimda hammasini berardim" deb. "Iching bo'lmasa" deb. "Ichingizga suv kirgandan keyin
chiqmay qolsa, bir tabib bor ekan, shu tabibga ozgina pul bersangiz, davolab qo'yar ekan desa, qancha berardingiz? Yana bitta saltanat bo'lsa berib yuborardim debdi. Ko'rdingizmi, hazra debdi. Siz suyanib yurgan saltanatingiz bitta suvni ichib hazm bo'lib, sidi bo'lib chiqib ketishiga ham arzimaydi debdi. Taqlisman o'shanga bismillah kerak dedi. Sizdan xudo shuncha saltanat so'ragan yo'q, qorni rashdi mulkini bergan degan yo'q menga. Lekin sizdan xudovand bitta bismillahni so'raydi dedi. Taqlismani narsalarni achib qolish haqida gapirib turganda bir narsani eslatib o'tibdi. Xudo rozi bo'lsin. Odamlar dedi. Go'sh olib keladi dedi uyiga. Go'sh ko'tarib keladi-yu, go'shim achib qolmasin deb turib avval uni tuzlaydi dedi. Bu havosam normallik o'tirgan vaqtida gap. Havo isib ketib qolsa, tuz sepishidan ta'sir qilmaydi. Unga yaxshigina xalatingizni ham kerak dedi. O'zi go'shini ko'rsangiz dedi. Bitta ahmoq benamoz qassob turgan go'sh u dedi. Taqa Ismoniy. Bir benamoz qassob turgan go'sh dedi. U go'sh ham dedi, ikki marta ovqatga yaraydigan go'sh xolos u dedi. Lekin odamlar joni bilan qiynalib topganda uni dedi. Qimmatbaho narsa uni hayol. O'shaning uchun achib qolmasin dedi. Yana boshqa go'sh olib kelish kerak deb turib, tuzlaydi ham xaladinligini olib qo'yadi. Ammo odamlarga iymonni qadri qolmagani uchun uni xaladinlik qana bo'ladi, nima qilsam achib qoladigan xayolni uni xayoliga keltirmaydigan olib ketdi dedi. Iymonni shu darajada qadr qiymati yo'q deb, go'shchalik ham qadri yo'q buni dedi. Nima qilsam iymon chiqib ketib qoladi, nima qilsam salomat turadi, nima qilsam bu aynimay turadi degan xayolni na avliyo o'ylayapti, na domla, na omo o'ylayapti, hech kim o'ylamayapti dedi. Endi bitta dolzarb narsalardan bittasi. Hozir gapirilish kerak bo'lgan narsalardan, zarurlardan jumlasidan shu narsa borki, Taqiy Usmoniy o'zlarini xutubot degan bir kitoblarida alohida bir bob ajratib, huququn nisod bir bob ajratgan, huququr rijal deb yana bir bob ajratgan, huququl muoshara degan yana bir bob ajratgan. Ibodat qismlari bor. Ibodat ro'za u zakot u haj u namoz tahoratlar bo'lsa, hidoya kitobini ko'rsangiz, bizning kitobimizdagi eng asosiy kitobimiz hidoya bo'lsa, hidoyani 4dan 1 qismini shu narsa tashkil qiladi. Ibodat qismi faqat 4dan 1 ni tashkil qiladi. Qolgan qismi hammasi muomala qismlari. Talovu, zakovu, talovu, nikohu, oldi-sotdi, ijaravu, hammasi qolgan uch qismi. Ma'lum bo'ldiki, bandani o'zi bilan Xudoning o'rtasida bo'lgan ishdan ko'ra, banda bilan ikkinchi bir bandani o'rtasida bo'ladigan muomala ko'proq bo'ladi. Xudo tabaraka va taolo qiyomat qoyim bo'lganda, janob payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'ragan ekanlar, muflis deb turib kim aytadi deb. Muflis degani iflos degani. Iflos degan joydan muflis chiqadi. Hay, iflos degani nima degani? Desa, lug'atda tushunilgan narsa shuki, odamda hech puli qolmasdan gadoylik darajasiga yetib, qarz bo'lib, o'z ish narsasi yo'q, yana bo'yniga qarzlar ilib ketgan odamlarni muflis deydi. Shu odam iflos bo'libdi degani shu. Iflosga uchrabdi shu degan. Payg'ambar alayhisalom so'rabdilarki, muflis deb kim aytadi debdilar. Masalan, hamma sahoba shu narsani tushungan. Ya Rasululloh, dunyoda dunyoviy vajhdan hech narsasi qolmasa shu odam muflis. Janob Rasululloh aytganlar, yo, uni muflis demaydi. Muflis deb turib mana bunday odamni aytadi. Qiyomat qoyim bo'ldi. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Xudo shunday dedi, u kunda mol ham foyda bermaydi, bolangiz ham foyda bermaydi. Suyanganlaringiz o'sha, lekin ular foyda bermaydi. Ana o'sha kunda odam tog'day savoblarni ko'tarib keladi. Ko'tarib keladi, shu savoblar bilan jannatga kirib ketaman degan umidda turganda bir odam keladi-da, yo Allohim, mana shu odam meni so'kkan edi der ekan. So'kkan edi desa, endi pul yo'q endi pul berib rozi qilib yuboray desa, savobidan olib ber der ekan. Ana yana bittasi kelar ekan, mana shunaqa g'iybat qilgan ekan, ber desa. Men bunga xotin edim, mana haqqimni bu ado qilmagan desa, olib ber der ekan. Tugab savob tugaydi-yu, janob rasulullah, savob tugaydi-yu, haqdorlar tugamaydi deydilar. Turibdi hali yana bir narsa berarmikin deb. Xudo taboraka va taolodan kim bular talab qilganda Parvardigor olamadir ekan. Endi haqdorlarning gunohini olib, buningga yuklaylar der ekan. Savob tugagandan keyin savobni o'rniga bunga gunohni yuklab, janob rasululloh aytganlarga ko'rdingizmi, muflis qana bular tog'day savoblarni ko'tarib kelib, tog'day gunohlarni ko'tarib qaytaveradi degan ekan. O'shaning uchun bandani haqqidan qattiq qo'rqish kerak deb turib, bandani haqqida nimani ko'proq gapirardingiz, taqvo ismatgina. Bandani haqqida birinchi bo'lib xotinni haqqini qo'yamanman dedi. Chunki ko'chada ulfatingiz bilan bir kunda 2 soat 3 soat o'tirishingiz mumkin.
kechasi bilan bo'lmaydi, kechasi albatta xotiningiz bilan bilasiz. Qiyomat qoyim bo'lganda o'sha haqdorlarning jumlasi birinchi bo'lishi zaif, hech narsa qo'ldan kelmaydigan, aqli zaif, dini zaif o'sha xotin turadi deydi. U nima haqlarini eridan talab qiladi? Talab qiladigan haqlarini eshitib qo'ying deydi. Xotinni deydi, ruxsatsiz erkak kishi 4 oydan ortiq uzoq joyga safar qilib ketolmaydi deydi. Bu bitta haqqi deydi. Zarur zarur narsa aytadi, ortiqchalarni gapirish hojati yo'q. Zarur zarur shu. 4 oydan ortiq uzoq safarga ketmoqchi bo'lgan odam xotinni rozi qilmasdan ketolmaydi deydi. Bu bitta haqqi deydi. Yana bitta haqqi shuki, xotinni bo'yniga o'g'il bola odam ayasi bilan dadasini xizmatini yuklab qo'yalmaydi deydi. Bizning nomardchiligimiz shu bitta. Qayna bilan qaynatani xizmatini kim agar kelinga vojib desa, u odam ko'r bo'lsin ilohim. Birovda haqqini haqlanmaydigan odam shariatni ilmini bilmasa indamasin, gapirmasin. Taqvizman asli bu fiqhiy masaladir. Fiqhiy masalani o'zi gapirib bo'lmaydi mavizada. Lekin odamlar birovda haqqidan qo'rqmaydigan bo'lib ketganligi uchun bu narsani taqvizman eslatdi. Lekin Taqiy Usmon aytadiki, meni deydi, bu gapimdan deydi, odamlar deydi, bir narsani tushunmasinlar. Nimani? Ey, bu qaynata bilan qaynani xizmatini qilmasin deb da'vat qilyapti demang deydi. Bilib qo'yingki, xotiningiz o'ziga vojib bo'lmagan vazifalarni qilyapti. Siz ham meni hurmatni qiling demoqchi bo'lib gapiryapman deydi. Tushunarli bo'ldimi? Uni xizmatdan qaytarish emas, odam g'irt begona odamga xizmat qilsa ham savob oladi. G'irt begona odamga xizmat qilsa ham Xudo unga ajr beradi. Endi vaqtiki bir xotin, bir kelinchak dada qaynatasi bilan qaynasiga xizmat qilsa qanday qilib savob olmaydi? Albatta savob oladi. Uni baxti, uni saodati shularni duosini olishlik. Faqatgina o'g'il bolalarga eslatyaptiki, ko'zingni och, u bunga vojib bo'lmagan vazifalarni qilyapti. Sen ham uni bo'lar bo'lmasga unga qovoq tumshuq qilavermagin demoqchi bo'lib eslatyapti uni. Endi uni haqqidan bittasi shu deydi. Nima u? Haqqi shuki, xotinlar aksar betamiz bo'ladi deydi. Betamiz bo'ladi. Betamizlik shu darajadagi, betamiz, o'sha betamiz degan gapni ham tushunmay qayga ketamiz der ekan. Ana shunaqa darajada betamiz xotinni Xudo taborak qilgan uni. Xudo taborak va taolo uni aqlini noqis qilgan, uni dinini noqis qilib qo'ygan. Agarki siz uni endi betamizligiga gohida beparosatlik bilan gohida bir gaplarni gapirib qo'yadi, unga sabr qilmasdan turib qo'pol javoblarni qaytarib qo'yadigan bo'lsangiz, go'yo siz Xudoni chiqarib qo'ygan hukmga qarshi turibsiz deydi Taqiy Usmon. U qiyomat qoyim bo'lganda Xudodan shu da'voni ko'tarib chiqadik, Parvardigoro, mani aqlimni kam qilgan san qilding. Mani bu aqlim yarimligiga bu sabr qilish kerak, sabr qilmadi Parvardigoro, o'sha haqni so'rab chiqadi bu hali deydi. Bu har qancha o'qib olim bo'lib ketganda ayolingiz deydi. Uni tabiatida, uning xilqatida bor kajligi, uni qiyshiqligi hech qachon zoil bo'lmaydi deydi. Erkak kishining aqlida qanday aql bo'la olmaydi? O'zingizga o'xshagan bo'lishni undan talab qilmang deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning zot biz pastga tushib turib odamlarning aqlida gapirishga buyurilganmiz deganlar. O'zimga o'xshagan, o'zimga o'xshagan demagan janob rasululloh. Odamlarga o'xshab turib gapirishni janob rasululloh Xudo tomonidan buyurilganlar. O'zingizga o'xshagan katta ilmli bo'lib ketish erkaklarga o'xshab turib fikr qilishlikni undan talab qilmaysiz. O'zining aqliga yarasha gapirasiz unga deydi. Buni tabiatidagi, xilqatidagi kajlik, uning xilqatida bor ilmni kamligi, farosatni kamligi shudan shunga o'xshaydiki, bir itni dumiga turba tiqib qo'yasiz debdi Taqiy Usmoniy. Tahonov aytgan ekanlar bu yerda. Turba tiqib qo'yasiz, 20 yil shu turba dumida tursin, 20 yildan keyin dumidan turbani olsangiz yana gajjavul qayrilib qolaveradi. Nimaga? Chunki uni Xudo qish qilib qo'ygan deydi. Endi ayol kishining xilqatidagi qiyshiqlik ham sizning harakatingizdan ketayotgan narsa emas deydi. Bu degani xullas ayol kishining yomonliklariga sabr qilishlik ham ayol kishining bitta haqqi debdi. Yomonligiga sabr qilish kerak edi, Parvardigor bu sabr qilmagan deb turib uni ham so'raydi bu deydi. Mazhari joni jonon degan bir pir o'tgan, nihoyatda katta zabardast pirlardan bo'lgan, Alloh rahmat qilsin. Shu mazhari joni jonondi. Bu hazil odam bo'lmagan. Ovsul azam rahmatulloh alaydan keyingi katta pirlardan. Shu kishining badbaxt bir rasvo xotini bor ekan. Juda ham yomon xotinlari bo'lar ekan. Lekin hazrat bomdod namozini o'qib bo'lganlaridan keyin salom berib yonlarida bir muridlariga aytar, bor tur, ayajoningdan borib so'rab kelgin, aya deb gapirgan. Ayangdan so'rab kelgin, yaxshi yotib turibdilarmi ekan kechqurun?
yaxshi tushlarni ko'rdilarmikin deb o'sha yomon xotindan hol-ahvol so'ragani muridni jo'natib yuborarkanlar. Bu muridlari borib, ayajon, ayajon, assalomu alaykum, hazrat pirimiz jo'natib yubordilar, kechalari yaxshi yotdingizmi deb pirini padargalarni der ekan u. Yaramas omillar, garanglar, o'sha yaramas odamni senlar o'zingga pir qilib ustoz qilib yursan, u hech narsasi yo'q unda deb shuna qilib yomon gaplar bilan so'kib jo'natib yuborar ekan. Bu bechora, o pirimizga xudo xotindan bergan ekan deb ketaverar ekan. Aytilmas ekan. Shetda bir qonun. Hazrati Hoji Imdodulloh Makki rahmatulloh alayhining yonlariga bir odam kelib turib, "Palonchi sizni yomonladi" debdi. Desa o'xshatgan ekanlar. U yomonlagandan ko'ra sen rasulroq ekansan debdilar. U yomonlagan sal hayoliroq ekan, uyatliroq ekan, meni orqamdan yomonlab, sen o'sha gapni betimga chiqdan uyalmading degan ekan. Xuddi o'shanga o'xshagan pirini xotini pirini yomonlagandan keyin yetkizib borishdan xijolat bo'lib, endi sabr qilib, borman hazrat yaxshi gap turib kelgan deb qo'ya qolar ekanda. Hazrat Mazhari joni jonon bo'lib patan muridlari bo'lar ekan. Patan deb turib, Afg'onni latta boshini aytadi. Afg'onni latta boshlariki Hindistonga ko'chib yashab yuradi, o'shalarni otini patan deydi. Shohruxxon, Salmonxon degan bari kino artistlar o'shalar patanlardan bo'ladi. Ana shunda menga bir sodda patan muridlari bor ekan. Bir kuni haliga hol-ahvol so'rab kelayotgan murid yo'q, shu patanni jo'natib yubordilar. Patan kelib, "Assalomu alaykum, ayajon, yaxshi yotdingizmi?" desa, hali yana suv kishilar suvib qopdi. "Ey, bu chatoq xotin ekan, men bora aytib beraman hazratga" deb kelib, to'g'ri kelib, "Hazrat" deb turib, borib xotiningizga, "Hol-ahvolingiz yaxshimi, yaxshi yotdingizmi?" desam, "Siz mana bunaqangi, mana bunaqangi" deb suv ketib, hamma gap aytib beribdi. "Ha, qo'y yubor, men bunaqa xotinda" debdi. Desa hazrat aytgan ekanlarki, "Sen meni kim deb bilasan?" Siz o'xshatgan ekan hazrat. Rasul azamdan kimsa o'xshagani kelmagan debdi. Siz eng zo'risiz. Men ana shu darajani o'sha rasvo xotinni yomonliklariga sabr qilib topganman debdi. Bir kun shuni xol-ahvolini so'ramay qolsam, darajamdan tushib ketamanman debdi. O'shanga har kuni shu yomonligini mana bilaman shuni, so'rab turamanki, darajamdan ajrab qolmaydi deb qo'rqaman dedi. Asma'i rahmatulloh alayhi bir gap keltirib aytgan ekanki, bir nihoyatda chiroyli bir yigit bor ekan. Aqli ham, xushi ham, ilmi ham joyida, nihoyatda bir xunuk xotini bor ekan, farosati ham kamroq, aqli ham kamroq, xullas pilismunus ekan. Bir odam kelib aytgan ekan, "Hazrat, sizda chiroyli yigit, aqlingiz, kamolotingiz hammasi o'rnida bo'lsa, bu yaramas xotin bilan yashamasdan qo'yib yubormaysizmi?" debdi. Desa, o'shaytgan ekanlarki, "O'sha yaramas xotinimda Xudoga yoqqan bir ishi borki, menga o'xshagan yaxshi odamni unga Xudo er qilib bergan" debdi. "Meni Xudoga yoqmagan bir yaramas ishim borki, shu rasvo xotinni Xudo menga xotin qilib bergan" debdi. "Men uni savobi, men u meni azobim" debdi. "U qo'yib yuborishga bahona topolmayapman" debdi. "Talab qilib yuborishga bir bahona kerak" debdi. Xudo taboraka va taolo Qur'oni Karim azimi shanda bir joyda aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim, va ja'ala baynakum mawaddatan va rahma" deydi. O'rtalaringizda deydi mehribonlik solib qo'ygan zotman deydi Xudo. Muhabbat solgan Xudo soladi. G'irt begona odam ikkinchi begona odamga hech qachon xizmat qila olmaydi. 4 kun 5 kun xizmat qiladi-da. Dasturxoncha bir kun xizmat qiladi, ketadi shu bilan. Begonada haqqini oldi ketdi masalan. Kim olib kelsa, mardikor ham bir kun xizmat qiladi, haqqini oldi ketdi. Endi begona odamiki u xotin kishi sizga hech kim emas edi. Shuyingizda ham ko'rganingiz yo'q deb oladigan xotinni uyiga kelgandan keyin dadangiz ham xizmatni qilaversa, ayangiz ham xizmatni qilaversa, siz ham xizmatingizni qilaversa, u xizmatlarni qilishlik uchun Xudo taboraka va taolo o'rtaga muhabbat solsa, o'sha muhabbat uni yengil qilib qo'yadi. Agar muhabbat bo'lmasa, u xizmat qilmaydi u deydi. Va ja'ala baynakum mawaddatan va rahma deydi. O'rtangizda muhabbat solib qo'yganman, orqasidan muhabbat orqasidan o'rtangizga mehribonlik solib qo'yaman deydi Xudo. Taona aytadilarki, oyatdagi tartibni go'zalligini qarang deydi. Eri xotin yangi uylanib bo'lgandan keyin yaxshi ko'raman, sizsiz o'laman, sizsiz kuyib ketaman degan gaplar 1 yilgacha boradi deydi taxonaviy. Keyin qolmaydi, asar nishonasi ham qolmaydi. 70 ga kirgan chola kampirga muhabbat qoptimmi deydi. Hech yo'q muhabbatdan deydi. Lekin nima uchun bir-birini hurmat qilib yashayapti? Endi shuncha yil yashadi, endi bola chaqa ko'rdim deb hurmatni qilib turaveradi deydi. Oldin muhabbat bo'ladi, keyin muhabbat qolmay hammasi mehribonlikka aylanib ketadi deydi taxonaviy. Xudovandi bu oyatda aytgan tartibi bu. Bir xotin aytgan ekan deydi eriga, "Siz" debdi "mendan boshqasini topib olgan bo'lsangiz kerak. Oldin har kuni seni yaxshi ko'raman, sensiz o'laman dedingiz, uni gaplar bittasi ham aytmay qo'ydingiz" desa, taxonaviy aytgan ekanlarki, "Agar shu xotinda farosati bo'lganda erga shu gapni aytmasdi" deydi. Erdi ham agar Qur'ondan xabari bo'lganda, "Ey xotin, bu ishni men qilibman, axir Xudo qilgan bu ishni. Muhabbat bo'lariki muhabbat qolmaydi, aqlga mehribonlikka aylanib ketadi, Xudo aytgan buni"
deyish kerak edi deydi. Aytish kerak ediki, yo xotin, qiyomni ko'rganmisan, qiyomni pishgandan keyin qaynamay qoladi deyish kerak edi. O'shanga biz qaynamay qoldik deyish kerak edi unga deydi. Bu Hazrat Xonaviyning Qur'on tafsirida aytgan bir gapi. Lekin bizning oxirgi gapimiz shuki, Xudo taborak va taolo agar o'ylasangiz debdi. O'ylasangiz er bo'lib, xotin bo'lib yashay turgan ishlaringizni o'zida ham meni tanitib qo'yadigan narsalar bor debdi. Xudoni tanitadigan er bilan xotinlikning o'rtasini nima tanitadi? Tanitadigan narsa shuki, siz bir qizni oldingiz deydi. 16 ga kirgan yoki 17 ga kirgan, bundan nari emas deydi. 20 dan o'tgan qizni hech kim olmaydi deydi. Endi 16 17 ga kirgan qiz deydi. Qo'pol qilib aytganingizda u johila u deydi. Hayotni issiq sovuqdan bilkul uni xabari yo'q, chunki uni 80 ga kirgan buvisini xabari yo'q aslida deydi. 80 ga kirgan buvisini ko'zida ishtoni yo'q hali uni. 80 ga kirgan buvisini boshida ro'moli yo'q hali u. Xudovandni bilmaydi, Tavratni bilmaydi, halol haromdan bilkul, erda haqqidan bilkul bexabar 15-16 ga kirgan nevarasi qaytadan bilsin deydi. Hech narsani bilmagan go'li gumroh bir johila qizni nikoh o'qitgani domla olib kelib savol qilayotgan savolini qarang deydi. Siz o'zingizni taningizni mana o'tirgan muttaham binomolga bahila qildingizmi deb so'rasa deydi. U ha deydi. Juda nari borganda u bag'ishladim deb aytadi. Bag'ishladim deydi. Ertam hayolida olsan ha deb turadi. Shu ish mana tanitadi Xudo. Nima sizlar tanitadi? Bir nodon, johila qiz bir og'iz aytib qo'ygan gapiga hamma azizlaridan kechib turib bitta erkaklikni bo'ldi-yu deydi. Sen musulmonman, erkakman deb turib, dunyoda eng qimmat baho so'z La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Aytdi-yu, haromlaringdan kechib turib bitta onlarga bo'larman desan. O'sha nodon qizchalik bo'larman. Sen haromlaringdan kechib degani yo'q Xudo. Aqldan narsalik bo'ladigan yo'q Xudo. Eng harom narsalardan kechib turib, eng azizroqniki bo'lin desa, eng qimmat baho gapni aytgin desa, sen biror tasdiqlarmi? Xudo tanib qo'yish. Endi shu yerda o'ylayman. Xudovandni buyuk kalimasini inson aytgan. Halol-haromni ham biz bilmaymiz. Musulmon yurti usul topda bo'ldi. Lekin odamlar aksari dunyoda nimaga Xudoni aytganini qilmay yuradi. Nimaga odamlar Xudoni aytganini qilmay yuribdi? Shu odamlarni Xudodan boshqa yaratgan Xudosi bormi deydi? Hammasini ham shu yerda Alloh yaratdi. Bu musulmonni ishlay yurtini bilmaysiz. Hindistonga borsangiz, Delhida 15 ta yo'ldan baravariga 15 ta poyezd chiqadi. Har 5 minutda, har 10 minutda chiqadi. Har bitta vagon poyezdda 40 tadan vagoni bo'ladi. 40 tadan vagonni ichida ketayotgan odamni deyarli hammasi molga sig'inadigan odamlar bo'ladi. Shularni hammasini ham Xudo Alloh taolo. Shularni ham hammasini rizqiga kafir bo'lgan zot Alloh taolo. Lekin shu odamlar hammasi bo'lmay, ular kofir ekan. Musulmonlar bo'laylik. Xudoni taniyman, musulmonman. Mana bu musulmon xonadon tug'ilganman. Mana ham haqqa qilganlar, mana ham janozam hukumatlar, menga ham nikohlarim bor deb turib da'vo qilgan musulmon nima uchun Xudoni aytganini qilmay yuribdi deydi. Nima uchun aytgan qilmay yuribdi? Bitta sababi bor. U sababi shuki, Akbar shoh degan podshoh o'tgan Hindistonda. Akbar shoh buyuk imperatorlardan bo'lgan. Akbar shohni bir Payzi degan Payzi degan vaziri bo'lgan. Payzini shunday katta ilm sohibi bo'lganki, Qur'onga tafsir yozgan, tafsirini otini Savati Ilham deydi. 30 bora Qur'onga tafsir yozib, biror joyda nuqtasi bor so'z ishlatmagan. Biror joyda 30 bora tafsir qilganicha nuqtasi bor harf ishlatmagan. Arab tilida deyarli ikkita so'zdan bittasi nuqtasi bor bo'ladi. Shunaqa so'zga arab tiliga usta bo'lganki, nuqtasi yo'q harflarni ishlatib tafsir yozgan. Kitobining nomini ko'rsangiz, Savati Ilham, nuqtasi yo'q so'zlar, hamma harflar. Shu tafsirlarni yozgan odam shu Akbar shohni dindan qaytarib murtad qilib yuborgan. Akbar shoh katta ibodatxona qilib, ibodatxonasiga har tarafdan eshik qilib, hindu ham, nasoro ham, majusi ham, musulmon ham kirib turib ibodat qiladigan bir ibodatxona qilib, uni nomini, dinini nomini Dini Akbari deb nomlagan. Hindistonda boshiga salla o'rab, soqol qo'yib, qo'lda tasbih ko'targan kofirlar, o'sha Akbardan qolgan odamlar shular, sikhlar. Ko'rsangiz musulmonga o'xshaydi, soqoli ham bo'ladi, soqoliga tirtik kesmaydi, sochi ham o'sgan, sallasi ham bor, qo'lda tasbehi ham bor. Gohida ko'rsangiz namozdan bo'qiladi, molga ham sig'inib qo'yaveradi yana.
Ana shunaqangi odamlarni chiqishiga shu akbar sababchi bo'lgan. Hay, gap unda emas edi. Ulamolarning aytishiga qaraganda, tarixchilar aytgan ekan, Tarix farishta degan bir kitobda shu nima Akbar shoh umrining oxirida musulmon bo'lib o'lgan debdi. Ular musulmon bo'lib o'lgan bo'lsin. Humoyunning o'g'li Boburning nevarasi. Albatta shoirzoda bo'lganligi uchun she'rga nihoyatda usta bo'lgan. Katta she'r bazmi qilib, mushoira qilib, mushoiraga odamlarni chaqirib, she'rlar olib kelgan shoirni she'ri yoqsa, boshidan tillolar sochib yorar ekan Akbar shoh. Bir arabiy qishloqi, sahroyi tog'dan tushgan bir odam she'r yozib, she'rimga menga biror narsa pul berarmikinlar Akbar shoh deb ko'tarib ketdi. Lekin she'rining ichida shunday xunni gap aytgan Akbar eshakli bolasi degan. Qarang, dunyoning eng katta buyuk imperatoriga she'r yozib olibaryapti-yu, o'ziga o'zini yomonlab she'r ko'tardi. Nimaga? U gapni bepaham beparosatligidan gapni ma'nosiga qaramay she'rni vaznining chiroyliligiga ishqib olib ketdi. Va she'rimcha chiroyli chiqdi-da, vazni qopiyasi rasa kelishdi-da deb she'rni ko'tarib boribdi. Eshik tagida she'rni qabul qilib olib turgan bosh vaziri hammanikini o'qib olyapti, ish qilib boshim baloga qolib ketmasin deb. Shunday ko'rsa, she'rni ko'rib qaltiroq bosib qopti. Ahmad debdi, shu she'rni yer yuzini buyuk imperatori Akbarni oldiga yo'q qilyapsanmi san debdi. Ha, birinchi meni kallam olar ekan, seni kallang olar. Hech qanday Akbarni eshakni bolasi deysan bizga. Ha, taqsir qopiyasi chiroyliku debdi. Masalan, Ahmad debdi, a shuni o'rniga Akbar quruqlik va xo'rlikni podshosi desangiz ham gap chiroyli chiqaverardi-ku. Muhinchasiga aytsa-da endi, o'zbekchasi emas. Shunday desangiz ham gapni qopiyasi chiroyli chiqaverardi-ku deb, xullas hali she'rni bosh vazir o'zgartirib beribdi, she'rni ko'tarib kiribdi. Akbar shoh she'rni shunday o'qigandan keyin Boburning nevarasi endi u rostini aytibdi, avvalgi ikki qator kimi, keyingi ikki qator kimi debdi. Desa, o'sha zahotiya podshoni betiga qaraytarmish. Voy, bir xoramdan bo'lgan bosh vazirlaringiz bor ekan, o'sha o'zgartirib tashladi debdi. Men aslida betga sizni eshakni bolasi deb yozdim debdi. Desa, podsho haligini bechoraning soddaligini ko'rib, samimiyligini ko'rib boshidan tillo sochib yorgan ekan. Lekin tahonaga aytadilarki, meni xulosa qilgan boshqa narsam bor deydi. U nima u? Bosh vazir deydi. Bosh vazir davlatni boshqarishda deyarli podshodan keyingi odam bo'ladi. Gohida bosh vazirni topgan dunyosi podshonikidan ham ko'p bo'ladi. Qo'li ko'p joylarga qo'libini yetadi. Endi shunday katta hukumatlarning, saltanatlarning sohibi bo'lgan bosh vazir hali she'rni ko'rganda qo'rqib ketdi-yu, hech dunyosi yo'q, hech narsasi yo'q, bir ahmoq qishloqi, bir tog'dan tushgan sahroy nimaga qo'rqmadi? Qo'rqmasligi shu darajada bo'ldiki, hatto betiga ham sizni eshakni bolasi dedim deb turib, aytishdan ham hazar qilmadi. Nima uchun? Chunki u podshoni tanimasdi u deydi. Ma'lum bo'ldimi? Podshoni u tanimasdi deydi. Podshoni ne ishlarga qudratlari yetishini, nechta odamni oyoqlarini tegida kallalarini olib tashlaganini u bosh vazir ko'rganda deydi. Bosh vazir ko'rgancha o'shanda hali podshoni oldiga xat kirmasdan qaltiroq bosib bo'lgan uni deydi. Ammo bu qishloqda chekkada yurgan podshoni ne ishlarga, azamatlarga qudrati yetishini bilmagan go'lgumroq odam o'shaning uchun hatto podshoni betiga aytishdan ham haligacha qo'rqmadi deydi. Ma'lum bo'ldiki, dunyoda kim gunoh qilib yuribdi, u Xudoni tanimas ekan u deydi. Xudoni ne ishlarga qudratlarini yetishidan u ogohmas ekan u deydi. Agar Xudoni bilganda odam gunoh qilishga botin olmas edi deydi. Ma'lum bo'ldiki, siz bilan biz inshaalloh Xudoni suygan bandasimiz. Hazrati Buti degan bir zotning gaplari bor. Buti aytadilarki, bir odamning cho'risi kechqurun ibodat qilib turgan vaqtida qo'lini duoga ochib, Xudoga shunday deb yig'lagan ekan deydi. Juda ta'sirli yaxshi gap aytgan. Yig'lab aytgan ekan, "Allohim" debdi. "Sen meni ko'p yaxshi ko'rasan" debdi. Qaytdan bilan Xudo yaxshi ko'rishini. "Sen meni ko'p yaxshi ko'rasan" bilaman deb qo'yarmish. Bilaman, sen meni yaxshi ko'rasan. O'sha seni menga bo'lgan muhabbatingni, hurmati, gunohlarimni kechir Xudoyim. Mana o'sha seni menga bo'lgan muhabbatingni, hurmati, mana jannatingga kirgizing deb yig'lab so'rabdi. Hali orqasidan kechqurunda toratga chiqqan xo'jayinni duoni eshitib turib, "Ey, bu beadab ekan-u" debdi. Namozni o'qib, duosini qilib bo'lgandan keyin, "Seni duolaringni eshitib turardim" debdi. "Duolaringda sen bir gaplarni, bir alfozlarni beadablik bilan gapirding. Duoni qilish odobini bilmas ekansan. Sen aytdingki, "Xudoyo, sen meni yaxshi ko'rasan, seni menga bo'lgan muhabbatingni, hurmati, mani gunohlarimni kechir" deyapsan. Yo'q, sen qayerdan bilasan Xudoning muhabbati borligini senga? Sen aytishing kerak ediki, "Allohim, men seni yaxshi ko'raman. Meni senga muhabbatim bor. O'sha meni senga bo'lgan muhabbatimni, hurmatim, meni gunohlarimni kechirgin" deb so'rashing kerak edi. "Meni
senga muhabbatim bor. Mani senga bo'lgan muhabbatimni hurmatdan mani gunohlarimni kechirgin deb sen so'rashing kerak dedi. Tushunali bo'ldimi? Senga Allohning muhabbati borligini bilmaysan. Seni Xudoga muhabbating bor ekanmi? O'sha o'zingni Xudoga bo'lgan muhabbatingni o'rtaga qo'yib duo qilaver debdi. Desa u qiz yig'lab aytgan ekan. Hazrat debdi. Xudo meni yaxshi ko'rmasa kechqurun turib namoz o'qiydigan qilib qo'yarmidi dedi. O'sha yaxshi ko'radiganligini o'sha yerdan bildim-da men dedi. Xudoy taborak va taolo Qur'oni Karim azim ushanda aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum va yuhibbunahu. Agar ey mu'minlar, sizlar dindan qayta murtad bo'lib ketsalaringiz, sizlarning o'rnilaringa shunday qavmlarni men olib kelib qo'yaman, yuhibbuhum va yuhibbunahu. Ularni Alloh yaxshi ko'radi, ular ham Allohni yaxshi ko'radi degan. Ta'sirlanadigan joy qayerda? Qachon Xudodan bizga muhabbat bo'lsa, keyin bizdan Xudoni yaxshi ko'radigan bo'lib qolamiz. Biz Xudoni bekor yaxshi ko'rganimiz yo'q, chunki avval Xudo bizni yaxshi ko'rgan, o'shanga biz Xudoni yaxshi ko'ryapmiz. Ma'lum bo'ldimi? Xudo yaxshi ko'rganligi uchun biz Xudoni yaxshi ko'ryapmiz. Endi Parvardigor olamni siz bilan bizga bo'lgan muhabbatlarini eslaganda bir narsani aytish kerak. Ta'sirlanadigan bir joy borki, Xudoy taborak va taoloni gunohidan odamlarni ogohlantirib, "Ey mana bu ish Xudoga ma'siyat, bu Xudoga osiy bo'ladigan ish, bu qayting" desangiz, odamlar Xudoning rahmatiga, "Meni Xudo yaxshi ko'radi" deb turib o'zini yupatib yurgan odamlar bordir, mayli deydi. Lekin ana o'shalarga bitta gap deydi, tahona aytilar. Qabrni oldiga borib turib, qabrni ichida nima bo'lib turganini bilib qo'yadigan odamlar bor hozir. Hindlar bor shunaqangi. O'zbekdan ham shunaqa odam chiqadi bilmayman. Hindlar bor. Qabrni oldiga borib o'tirib turib, qabr ichida odam nechinchi yil o'lgan, hozir bunga azob bo'layaptimi, savol javob qanaqa bo'layapti, hammasini aytib bergan odamlar bor. Unga valoyat kerak unga. Uncha-muncha avliyo bo'lish kerak. Ha, endi ana shunaqangi odamlarning jumlasidan bittasi Ashraf Ali Tahoniy rahmatullohi alayhi. O'zining o'rtasida o'tgan qabrdagi kashflardan bitta narsani gapirib beribdi. Bir qabrni sohibidan Xudodan so'rayapti deydi. Mendan "Sen meni huzurimga nima olib kelding?" desa, "U namozxon ekan" deydi. "Ro'zador ekan" deydi. "Qori ekan" deydi. "U birorta bu narsalar esam bularga riyo aralashib qolgan" deb, "Sen riyo aralashmaganini aytay" deb o'ylab turibdi. Parvardigor, "Men seni huzuringa tavhid olib keldim. Dunyoda nima ish boshimga kelganini faqat seni o'zingdan ko'rganman" debdi. Shundan sen qutulib qolaman deb o'ylagan bechora deydi. Faqat nima ish bo'lsa sendan ko'rganman. Men shu ishni olib keldim desa Parvardigor olam, "Gaping yolg'on" debdi. Tarif etilar ki, suyangan narsasi shu, uni ham chippakka chiqarib qo'yapti Xudo. "Gapingni yolg'onligi shuki, sen sut kechasini eslab qo'y" debdi Xudo. Tarif etilar ki, sut kechasi nima bo'lgan desangiz, sut kechasida shunday bo'lgan ekan deydilar. Bir kuni sut ichibdi shu odam. Ertalab tursa qorni og'rib qopti. Xotiniga "Qornim og'ridi. Nimaga og'riyapti?" "Sut ichyapdim, sut qornimni og'ritdi" debdi. Xudovand aytgan ekan, "Banda, hozir sen hamma ishni mendan ko'rdim" deyapsan. "Nimaga o'shanda qorningni og'rigan sutdan ko'rgansan sen?" deydi. Bu odam tog'ona aytadilarki, "Bori suyangan narsasi shu edi, u ham chippakka chiqib ketdi" deydi. Lekin Xudo aytgan ekan, "Banda, lekin men seni hamma gunohingni kechirib yuborganman. Lekin nima uchun gunohingni kechirib qo'yganman, buni ham eshitib qo'y" debdi. "Sen bir kuni namozga ketayotgan vaqtingda, sovuq kunlarida yo'lda devori tagida bir mishiqni bolasi qaltirab yotgan ekan, boshingdagi sallangni yechib turib, o'shani ustiga o'rab ketgan uchun hamma gunohingni kechirib yuborganman" dedi. Tog'ona aytadilar, "Bu nima o'ylar?" dedi. "Nima mana shu narsa? Bir yosh yigit deydi, qarib o'lsam soch soqolim oqarsa Xudoy taolo soch soqoli oq odamdan hayo qilar ekan deb, qarib o'lsam deb orzu qilardim, lekin mana yosh o'lib ketyapman" deb dadasini chaqiratgan ekan. "Dadajon, hech yo'g'i soch soqolim ustidan un sepib boring, hech yo'g'i surati oqqa o'xshab qolsa ham Xudo kechirib yuborarmikin" degan ekan. Xudovand o'sha uchun kechirgan deydi taolo aytadi. Bunaqa gaplarni eshitsangiz, bir fohisha xotin ko'chadan ketayotgan vaqtida suv ichalmaydi, yerni titib yotgan bir itni ko'rib, Xudodan massini tashab suv olib ichkizib qo'ygancha Xudo hamma gunohini kechirib yuborgan degan Buxoriyda hadislar bor, Sahih Muslimda hadis bor. Bular nima bular? Bular hammasi bir gapning ostida turadi. Rahmati haq bahona mejoyat deydi. Xudoning rahmatiga bitta bahona topilib qolsa bo'ldi deydi. Xudoning rahmati bahona izlaydi. Bahona topilsa bo'ldi, Xudo kechirib yuboradi. Lekin nima u ish bahona bo'ladi Xudoning rahmatiga, banda uni bilolmaydi deydi.
O'shaning uchun har yaxshi ishni g'animat bilan qilavering deydi. Har odamdan duo olishdan hazar qilmang. Har duo janob rasulning odatlari bor edi. La tansani fi duoaik deb qo'yardilar. Safarga ketadigan odamga la tansani fi duoaik yaxshi o'zingni mustajob bo'ladigan duoingni meni yodingdan chiqarib qo'ymagin dedilar. Janob rasul payg'ambar bular duo so'rardilar. Har odamdan yaxshi duo so'rashlikka, har yaxshi ishni ko'ringanda hazar nima qilmasdan qaysi ish ixlos bilan bo'lib qoladi, ishni ixlos katta qiladi. Ishni kattalik katta qilmaydi. Hajmi katta qilmaydi, ishni ixlos katta qiladi. Mishiqni ustiga olib ketgan narsa bo'lmasa katta narsa, hech narsa emas-ku. Lekin ibodatga riyo aralashdi ham, hali ishga riyo aralashmagan bo'lishi mumkin. Riyoni yo'lish naqangi maxfiy bo'ladi. Hakim Hazrati Ibn Atoulloh Iskandariy o'zlarining Hikam Atoiya degan kitobida bir gap aytgan ekan. Aytadilarki, riyoning ikki xil qismi bor debdi. Banda namoz o'qiysiz, o'zingiz qisqagina o'qib yoqalasiz, inna ta'ala bilan qurbonlarni o'qib yoqalasiz, 4-5 ta katta odam o'tirganda, "Oh, iloj bilmagan suralarni o'qiysiz." Ha, bir haftada bir marta, bir oyda bir marta o'qilmagan surani ko'pchilikni oldiga chiqayapman, o'zini tayyorlab olasiz hatto. Ko'rinishda jaz zo'r o'qib berdingiz, lekin siz riyo qildingiz deydi. Ko'rinishda namoz o'qidingiz, lekin riyo qildingiz. Mana shu ishlar, bular riyoiy jali bular. Ko'zga ko'rinyapti-da. O'zingiz ikki qisqa o'qirdingiz, boshqa odam borligi uchun namozni ko'proq o'qidingiz. Lekin riyoning yana bir qismi bor. Kechqurunlarda turib Xudoga yig'laysiz deydi. Kechqurunlar namoz o'qiysiz, hech kim sizni ko'rgani yo'q deydi. Hech kim. Bolangiz ham, xotiningiz ham kerak bo'lsa, umr bo'yi yashab kechqurun erini tahajjud o'qishini bilmaydigan xotinlar bor deydi. Bilmaydi. Lekin bitta bir riyo bor deydi. Qaysi riyo? Ko'chada ketayotganingizda odamlar siz kutgandek sizni hurmatmasa, bechoralar meni kimligini bilmaydi deb qo'yasiz deydi. Ana riyoning zo'r qismi deydi. Zohiran ko'rinishda riyoga o'xshamaydi bu qilayotgan ibodatingiz hech kim guvoh bo'lgani yo'q, lekin u ham riyo deydi. Xullas, ish kichkina bo'lsa ham, hech kim ko'rmaganligi jihatidan rosa ixlos bilan bo'lib qolganligi uchun siz rahmatingizga, sizni kechirishingizga sabab bo'lib qolaveradi. O'shaning uchun har ishni kichkinami, kattami yaxshi bo'lsa qilib ketavering deydi. Lekin Tahonay rahmatullohi alayhining bir gapi bor, shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Aytadilarki, odamlar Xudovandni shunaqangi rahmatini kengligini eshitganda, ana shunaqangi rahmat nimasiga men ham tushib qolsam ajab emas deb turib yuraveradi deydi. Yo deydi. Bu rahmatlar hammasi qonundan tashqaridagi rahmat deydi. Qonunda ostidagi rahmat emas bular deydi. Tushunali bo'ldimi? Qonunda ostidagi rahmat nima? Namoz o'qisang kechiraman, roza tutsang kechiraman, zino qilmasang kechiraman, xotiningni himoya qilsang kechiraman. Ana ular qonun deydi. Tumish qudusiga ro'mol yopib ketib qolsa kechiribdi degan gaplar u rahmatlar hammasi u qonundan tashqaridagi rahmat. Qonundagi tashqaridagi rahmatga bitta misol aytib suhbatimizni yakunlaymiz. Hindistonda Haydarobod degan oblast bor. Avval bu Haydarobod katta davlat podshohlik bo'lgan. Hozirda shtat bo'lib qolgan. Haydarobodning markazini otini Dakan deydi. Dakanda podshohi bo'lgan ham oti Nizom bo'lgan ekan. Nizom podshohlik qilib turgan vaqtida bosh vaziri Nizom hazrat podshohni uyiga mehmondorchilikka taklif qildi. Mehmondorchilikka kirib kelgan podshoh uy hovlini sahnada o'ynab yurgan bosh vazirning o'g'ilchasini ko'ribdi. Podshohni shunaqa odati bor ekan, kichkina-kichkina bolachalar qulog'i ham tortib chiyillatishni yaxshi ko'rar ekan. Shu chiyillatib mazza qilib chapish olmas qilar ekan. Kelibdi-da hali bosh vazirning o'g'ilchasini qulog'iga chiyillatgan ekan, shunday qarab onangdan desa so'kdi. Podshohni qayerdan biladi, yosh bola-ku, tanimaydi-ku. Onasidan so'kkandan keyin bu qaltirab ketibdi nima? Bosh vazir. Obbo, hozir bu bolamni bu o'ldirishga buyurib yuboradi deb qo'rqib ketib, podshohga o'zini vafodorligini ko'rsataman deb uyga yugurib kirib, bitta qilichni ko'tarib chiqib, "Hazrat, bu beadabni kallasini oling" deb podshohga qilich tutqazibdi. Podshoh qarab aytgan ekan, "Yo, buni kallasini olmaymiz" debdi. "Bunga sizga qancha oylik belgilagan bo'lsa, bunga ham shuncha oylik belgilayman" debdi. "Bu mard ekan" debdi. "Oldida siz tursangiz ham siz tarafga qarab yugurmay masalani o'zi hal qilib yo'qoldi" debdi. "O'sha jihatini men yoqtirib qoldim buni" debdi. Taholam aytadilarki, "Mani ibrat olgan narsam shuki" deydi. "Bu o'sha podshohni so'kkaniga ham oylik berishligi qonun yo'q-ku, podshohni so'kkanga shuncha ming dollar oylik bor degan qonun yo'q-da" deydi. "O'sha paytda podshohni nasriyasi yaxshi turgan berib yuborgan" deydi. "U pul olishlar, u oylik olishlar hammasi qonunni tashqarisidagi narsa" deydi. "Qonun nima? Podshohni hurmat qilish kerak, podshohni aytganini qilish kerak degan qonun bor" deydi. "Mabodo mana o'sha paytda yaxshi paytga to'g'ri kelib qolsa menga ham oylik berib yuborarmikin" deb bir podshohni kirib so'kib ko'rinchi nima qilarkin siz deydi. "Kallangizni olarsiz" deydi. "Sizga oylik bermaydi u" deydi. Xuddi o'shanga o'xshagan Parvardigor olamning ehtimolligi rahmatini umid qilib, rahmatga haqiqiy sabab bo'ladigan ibodatdan qolmang debdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Allohim hammamizni salomatin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.